Peeling bu yuz terisidagi o'lik hujayralarni yangilab berish muolajasi hisoblanadi. Peeling yordamida yuz terisidagi mayda ajinlardan, husnbuzarlardan, dog'lar, yuzdagi notekisliklar, chandiqlar, qolaversa ko'pchilik ayollarni eng ko'p tashvishlantiradigan muammo qora nuqtalardan tozalab beradi. Dastlab qarish protsessini oldini olishga yordam beradi. Shuningdek, terini silliqlashtirib, namlantirib va yoshartiradi. Peeling muolajasi kimlarga mumkin emas? Masalan, homiladorlik vaqtida, emiziklik davrida, bundan tashqari terida ochiq yaralarda, dermatitlarda mumkin bo'lmaydi. Muolaja turiga qarab ta'sir etuvchi peelinglar o'rta, yengil va chuqur peelinglar belgilanadi. Kosmetologiyada peelinglar glikolovый, salitsilовый, azelinovый, retinolovый, korallovый va sutli peelinglar turi mavjud. Masalan, azelinovый va salitsilовый peelinglar yuzdagi toshmalarga, ulardan qolgan izlar uchun foyda beradi. Glikolovый va sutli peelinglar yuzlarni oqartirish va dog'larni ketkazish uchun yordam beradi. Sariq peeling retinol vitamin A yuz qarishiga yordam beradi, mayda ajinlarni ketkazish bilan kurashadi. Kuz faslining oxiri, bahor boshlanishi bilan peeling mavsumi hisoblanadi. Quyosh ta'sirida asorat hamda dog'lar qolishi mumkin. Peeling muolajasidan so'ng albatta SPF kremlaridan surib turish tavsiya qilinadi.